Toshkent tumani axborot kutubxona markazi taqdim etadi. Miraziz A'zam 1936-yilning 29-martida Toshkentda Balandko'prik mahallasida ziyoli oilada tug'iladi. Miraziz A'zam o'quvchilik yillaridan she'rlar mashq qila boshladi. Toshkent davlat universiteti, hozirgi O'zbekiston Milliy universitetida tahsil olarkan, Genrix, Heyne, Pushkin, Yesenin singari jahon adabiyoti mumtoz vakillari ijodidan tarjimalar qildi. She'rlari hozirgi Turkiston gazetasi va Gulxan jurnallarida yoritila boshladi. Miraziz A'zam O'zbekiston teleradio kompaniyasida, Gulxan jurnalida, O'zbekiston yozuvchilar uyushmasida xizmat qildi. Miraziz A'zam aqlli bolalar, senga nima bo'ldi? G'alati tush, yer aylanadi, yerga dovruq solamiz, bir cho'ntak yong'oq, 40 bolaga 40 savol, eng yorug' yulduzlar, saylanma kabi majmualar, shuningdek 1001 so'zni bilaman nomli bolalar uchun izohli rasmli lug'at kitobini nashr ettirdi. 3 ta she'riy to'plami rus tilida va yana bolalarga bag'ishlangan she'riy kitoblari ukrain, turkman, mo'g'ul tillarida chop etildi. Bir qator she'riy turkumlari belarus, moldovan, ozarbayjon, latish, turk, qozoq, qirg'iz va boshqa tillarda e'lon qilindi. Zahmatkash ijodkor, tarjimon sifatida dunyo bolalar adabiyotining bir qancha nodir namunalari jamlangan Jahon bolalar adabiyoti 10 jildligini ona tilimizga o'girdi. Sharqning buyuk alloma shoirlari Faxriddin Attor, Nizomiy, Ganjaviy, Jaloliddin Rumiy, Abdurahmon Jomiy asarlaridan namunalar tarjima qildi. Miraziz A'zam publitsistik asarlari bilan ham adabiy jarayonda faol qatnashib keladi. Shoirning Tuyg'ular va Sabot to'plamlari asosida bastakor Nuriddin G'iyosov simfoniya hamda oratoriy yaratgan. Miraziz A'zam 1993-yili ilmiy-tahliliy maqolalari uchun Mahmud Qoshg'ariy nomidagi mukofotga, 2007-yil Makedoniya poytaxti Skopje shahrida o'tgan Turkiy she'riyat festivalida esa Mavlono Jaloliddin Rumiy mukofotiga loyiq ko'rildi.